Ben uzun Chilonzor filialda okuyayım, Registon Okul Merkezi'ne. Oylik testlerde doyma faol katnaşı. Bir neçe mertte filialimiz boyunca birinci oranını olgayım ben. Ahirge 26. iyunda utkazılgen oylik testte 187.19 bal alıp, maksimal birinci oranını aldım. Test işleşte en evvela şaşılmazlık etibar kılaman. Çünkü kub abiturientleri kuzatılırken halat. Biron bir javobda aniq bilishadi-yu, lekin shoshilib savolni xato o'qib qo'yishadi yoki biron bir narsani unutib qo'yishadi. Aynan shoshqaloqlik ularga ko'p pand beradi. Misol uchun, oxirgi oylik testda bitta xato qilganman umumiy majburiy ona tilidan. O'shanda ham savolda xato o'qiganlikda, ya'ni mavjud bo'lgan imloviy xatolik qaysi gapda imloviy xatolik mavjud emas degan jumlani men mavjud deb o'qib, xatolikka yo'l qo'yganman. O'zim yoshligimdan diplomatiya universitetiga o'qishni orzu qilaman va bu keyinchalik maqsadimga aylangan. Hozir allaqachon xalqaro munosabatlar yo'nalishiga topshirib bo'lganman, ya'ni diplomatiya universitetida ikki bosqichli imtihon bo'ladi. Birinchi ichki bosqichlar, keyin DTM bosqichi. Ichki bosqichlarda 4 kun avval imtihonga topshirib, bugun ertalab javoblari chiqdi. Yuqori o'rinni olib, birinchi bosqichdan o'tganman. Nasib etsa kelajakda siyosatshunoslik yo'nalishida borib, elchilik kasbini tanlamoqchiman. Registon o'quv markazida 1-chi, 2-chi va 3-chi o'rinni olgan o'quvchilar har oy rag'batlantiriladi. 1-chi o'rinni olganimda doimiy bitta fanim, asosiy bitta fanim doimiy tekin bo'ladi. 1 oylik, ya'ni 1 oy tekin o'qiladi. İkinci yoki üçüncü o'rinni olganda ham menda ham mag'lubiyatlar bo'lgan, ya'ni üçüncü o'rinni ham olganman bir marta oylik testda, unda ham lekin quruq qoldirishmagan, unda ham moddiy jihatdan rag'batlantirilganman. Eng avvalo ota-onam menga shunchalik moddiy jihatdan qarashib, doimiy ruhlantirib turgan, undan keyin esa o'qituvchilarim albatta, chunki agar o'qituvchilar bo'lmaganda men umuman hayotim tasavvur ham qila olmayman. Shu natijaga erishishimga Registon o'quv markazida Hasan aka, Irodopa va Boburjon ustozim asosiy va majburiy fanlardan ta'lim berib, shu darajaga yetishimga sababchi bo'lishgan. O'zim avval o'zimiz shaharda tayyorlanganman, Talmarjon shahrida, Qashqadaryo viloyatida. Keyin IELTSda qarshida tayyorlanib, keyin o'zimiz shaharga qaytganman. Keyin qaraganmanki, kelajagim o'sha shaharda ko'ra olmaganman, ya'ni universitetgacha bo'lgan hayotimni o'sha shaharda ko'ra olmaganman. Undan keyin Toshkentga kelib, shu surishtirganman. Toshkentda ham ko'p tanishlarim bor. Eng nomdor, sifatli, yaxshi ta'lim berayotgan o'quv markazini qidirganman va ko'pchilik tomonidan Registon tavsiya qilingan. Keyin shu Chilonzor filialidagi Registon o'quv markaziga kelganman. Eng avvalo men majburiy fanlarimni biroz kuchaytirishim kerak, chunki asosan majburiy fanlardan bir nechta qatorlikka yo'l qo'yaman, chunki kam vaqt ajratganman. Ko'pchilik abituriyentlar o'ylaydiki, qancha vaqtdan tayyorlanasiz deganda 3 yil yoki 4 yil aytishadi. Menimcha u xato narsa. U kunlik necha soat ajratishga bog'liq. Aynan men majburiy fanlarni sal kechroq boshlaganim, men hozir iloji boricha majburiy fanlarga asosiy e'tibor qaratib, ko'proq vaqtni shunga ajratyapman va asosiy fan ham eng avvalo muhim. Endi asosiy fanlarim doimiy 29, 30 ta, ba'zi 28 ta chiqib turibdi. Uni ham kuchaytiraman va majburiy fanlarni ham e'tibordan chetda qoldirmayman.